Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hurmatli dehqonlar, bobolar, kanalimiz kuzatuvchilari. Biz hozir Samarqand shahridamiz. Bu yerda bir akamiz gilos, shaftoli, zardoli, olma, yana yong'oq, shunaqa ko'chatlarni yarim intensiv ko'chatlarni yetishtirar ekan. O'zimga kerakligi uchun kelgandim. Hozir shularni sizlarga ham tavsiya qilib o'tmoqchiman. Bu yerda bir necha turlik ko'chatlar bor. Bu yil, ya'ni 2023-yilda kuziga ko'chatlar sotuvi tayyor bo'lar ekan. Yanagi 2024-da to mart oyigacha sotuvda bo'ladi. Hozir sizlarga birma-bir qanaqa ko'chatlar bor, bu yerda tanishtirib o'taman. Videoni diqqat bilan kuzatinglar. Ma'qul bo'lsa like bosinglar. Ko'pchilik so'rardi, sizlarda shunaqa boshqa ko'chatlar ham bormi deb. Endi bizda asosan uzumchilik edi. Biz ham qiziqdik, bu yil uzumlar sovuq o'rganga boshqa daraxtlarga ham bir qiziqib ko'rdik, asosan gilosga. Shunga sizlarga hozir ko'rsatib tanishtirib o'taman. Agar kerak bo'lsa, akamizni telefon raqamlarini qo'yib qo'yarmiz balkim. Hozir shart emasdir telefon raqamlari, chunki bular sotuvi kuzda bo'lar ekan. Hozircha sizlarga ko'chatlarni holatini ko'rsatib o'taman. Mana aka, bu yerda necha xil ko'chat yetishtirasiz? Qanaqa sortlari? Shularni bir-bir aytib o'tsangiz, biz mana shu ko'chat, har birta aytgan ko'chatingizni suratini ekranga qo'yib boraveramiz. Qanaqa hosilligini ko'rib borishaveradi. Mana birinchi, menimcha bular gilosan ko'chatlar. Ha, bular gilos ko'chati aka. Gilosi skina degan navga payvon qo'yilgan bu giloslar. Tagligi olchaga qo'yilgan, hosilga tezroq kiradi. Payvon tagi? Ha, payvon tagi olchaga payvon qo'yilgan. Hosilga tezroq kirish uchun ko'p suv ichgan taqdirda ham bular qurib qolmaydi. Masalan, Maglevka degan taglik bor. Maglevka degan taglik erta ko'p suv ichgan joylarda ko'p qurishlar kuzatilyapti. Shuning uchun uni tavsiya qilmaymiz. Biz olchaga qo'yamiz o'zimiz. Payvan tagligi olchaga qo'yilgan bizlar giloslarimiz. Keyin buni mana bu uchlarini kesib-kesib qo'yibsizlar. Nima uchun? Shoxlashligi uchun kesiladimi bular? Mana bu uchlar ishdan berilgan, shoxlashimiz uchun. Mana shu yerdan shoxlab ketaveradi. To shungacha bo'lgan shoxni tozalab turiladi, shundaymi? Pastidan kerak shoxlarni olib turiladi, undan yuqori shox qo'yiladi. Buni o'sish uchun. Mana bu shaklda bo'ladi. Bu o'sha erta pishishlik uchunmi payvand taglar? Yo'q, erta hosilga kirishlik uchun. Erta hosilga kirishlik uchun chidamli bo'ladi. Boshqa daraxtlarga qaraganda chidamli bo'ladi. Bu yerda bu olma ko'chatlari. Ha, bular olma ko'chatlari. Buni nomi nima aka? Bu olma ko'chatlari Golden Super Goldenga qo'yilgan, Scarlet, Crimson, Crimson olma. Bular Eldis tagligi 106 padboyga qo'yilgan. Aynan 106 matchni deydi, o'sha padboyga qo'yilgan. 109 ham bor bu yerda. O'sha qaysi sort, qaysi padboyga qo'yishda farqi bor bo'ladimi? Buni farqi hosilga kirishda, masalan, qaysi biri tezroq hosilga kiradi, qaysi biri kenchroq hosilga kiradi. 109 padboyda masalan simga tortish kerak bo'ladi. Yarim intensiv bo'ladi shunda? 106 padboy yarim intensiv hisoblanadi. Yarim pakana deymiz o'zi. 109 padboyda intensiv deymiz. Bularda bo'yi baland bo'ladimi yo'q? Yo, bularda bo'yi masalan kesishga bog'liq bo'ladimi? Kesishga ham bog'liq, lekin 109 niki bo'yi baland bo'lmaydi, lekin 106 ni bo'yi o'rta bo'ladi. Ham katta ham bo'lmaydi, ham kichik ham bo'lmaydi. U hosildorligi yuqori bo'ladi, kasallikka chidamli bo'ladi. Men endi tavsiya qilardim 106 dan ekishni, chunki u ortiqcha rasxod bo'lmaydi. Xarajat simga tortish kerak emas. Masalan, o'zi hosilni o'zi ko'tarib ola oladi, ham hosilga tez ham kiradi. Bu o'sha demak, buni bo'yi baland yo past, hosildorligi erta kechligi tagidagi payvandakka bog'liq. Shunday. Ha, tagidagi payvandakka bog'liq emas. Shuni hisobga olib qilingan payvandaklar. Shunday. Buni nomini aytdingiz-a? Qaysi nomda? Bular olmalar. Endi obcha aytib ketay berdim hozir. Necha xil olma bor? Beda 5 xil olma bor hozir. Aniq bizlarda nimamizdan olingan 5 xil olma bor. Golden Super, Pink Lady, Jeromy, Scarlet Super, keyin ertachi bahor shirin olmacha bor. Bu to kuzgacha bo'yi qanchalik bo'lsa bu ko'chatlarni? Bo'yi 2 metrgacha bo'ladi. Balandligi 2 metrgacha. Bo'yi 2 metrgacha bo'ladi. Nasib bo'lsa, biri 1 metrdan 2 metrgacha bo'ladi. Endi qisqaroq aytganda, mana bu zinch bo'lib qolgan joylari, oftob tegmagan joylari 1 metrgacha bo'ladi. Qolgan nimalari 2 metrgacha bo'ladi. Lekin ekilgandan keyin hammasi 70 sm bir xil qilib kesiladi.
bu narsa masalan ko'chilgandan keyin. Bu ko'chatlar oktyabr oyidan to mart oyigacha sotuvi boshlanadi. Demak, o'shanda sotib olib ekkan odam yanagi shu yilga, hozirgi paytga hosilini ko'radimi? Ha, endi nishona ko'rsatadi masalan, nishona beradi. Qanaqa sortligini, lekin maksimal hosilga kirmaydi. Maksimal hosilga kirishi 2-yil emas, 3-yildan kiradi aniqroq. 2-yildan masalan qisman sotishimiz mumkin. Lekin maksimal darajada deb bo'lmaydi bu narsani. 100%lik natija yildan nasib bo'lsa ko'rsatadi. Hozir bu tomir 2 yillik ko'chat 1 yillik hisoblanadi, to'g'rimi? Yanagi yil shu paytga bu 2 yillik hisoblanadi. 3-chi yilga 100% hosil qiladi. Shundaymi? Lekin mana ko'chat ko'chirilgandan keyin yana 1 deb hisoblanadi bu narsa. Masalan, 2 yillik deb aytilgani bilan masalan joyi olib masalan boshqa joyga ko'chirilgandan keyin qisqasi 70 santimetr kesiladi bu narsa. 1 yillik ko'chat hisobida. Yana 1 yillik ko'chat hisobida bo'lib ketadi. Tushunarli. Bu qanaqa ko'chatlar ekan? Bu ko'chatlarimiz mana bu ko'chat, sliva ko'chati. Bu Olxo'rning yangi sorti, Black Splendor degan sortdan qo'yilgan payvand. Bu ko'chatimiz shaftoli ko'chat, mana bu qatorlar shaftoli. Bu ispanski Olxo'ri, bu ham Olxo'ri. U qatorlarimizda bodom bor. Mana bu bir rata, mulla bodom. Bular bodom. Bu nomi nima? Qayerda bodom bu? Bu prezidentski bodom. Aha. Prezidentski nomi prezidentski bodom, yirik bodom hisoblanadi. Kalibri ham katta. Unisi shpanka olboli. Olbolini yirigi. Achchiq yilos deydi bir xilda olcha deydi. Bu narsani bizda shpanka deymiz. Olchani kattasi. Olchani kattasi. Tushunarli. Bular zardoli ko'chatlar. Bular zardoli o'rik ko'chatlarimiz. Bu yerda 5 xil o'rik ko'chat nomi bor. Rubitsa, yana boshqa qisqasi. Yubiley Navoiy, Rubitsa, Primaya, Ko'rsoqda bo'lingan ko'chatlardan bor. Shulardan bor chetda hammasi. Shu yerda qo'yilgan. Buni endi sanog'i menimcha chegarasi yo'q shekilli ancha milliondan oshiq ko'chatlaringiz. Ha, nasib bo'lsa shunda qaroq. Kimga qancha kerak bo'lsa, istalgan miqdorda bor. Zakaz ham qabul qilishni boshlaganmiz zakaz. Hozirdan ham zakaz qabul qilaverasiz. Ha, bizda zakaz berib ketganlarimiz bor, nima qilganlar bor-da? Bu qanaqa ko'chatlar aka? Bular shaftoli ko'chatlari aka. Shaftoli. Shaftoli ko'chatlar. Nomi nima? Betikmi, tikligimi? Bu aslida betuk quyilgan, deyarli tukligidan yo'q desa ham bo'ladi. Faqat anjir betuk. Ha, anjir shaftolining tukligi bor bittasi. Anjir shaftolining ham tukligi bor, i yog'ligi bor. Hozir yangi chiqqan sortlardan. Ha, betuki bor. Bu da ertachi bo'ladigan shaftollardan Big Ben, Micrace, shunaqa sortlari bor. Fantasy degan sorti ham bor bu yerda yana. Anjir shaftolining 2 xili bor. Tukli va betuki bo'ladi. Ikkovi ham rangi qizil bo'ladigan. Keyin amerikanski degan shaftoli bor. Eng erta pishar qaysi? Hozirda bu yerda bordan Big Ben erta pishar, keyin Micrace. Ikkalasi ham tuklikmi yoki betukmi? Yo, Micrace tuklik bo'ladi, Big Ben tuksiz bo'ladi. Tushunarli. O'sha hozir anjir shaftoli dedingiz-ku? Anjir shaftolining tuklisini ko'rganmizda. Tuki yo'q, qanaqa bo'lar ekan? Hozir sizda bormi shunaqasi? Shunaqasi bor, mana. Ko'rsak bo'ladi. Videosi ham bor, bog'i ham bor bu yerda. Tukligi bor, qizil bo'ladi. Hosildorligi juda yuqori bo'ladi. Iyunda birinchisida pishadi. Erta pishar ekanda. Mana bu shu akamizda o'sha anjir shaftolini betuk bo'lgani bog' ekan. Bu aka nechinchi yillik? Bu 3-chi yillik ko'chatlar. Shu yil 3-chi yil ko'chatlar. 3-chi yil ko'chatlar. Hosil qildi mana yerda. Anjir shaftoli. Tuki yo'q. Litchak anjir shaftoli. Buni ko'chatlari hozir aytib o'tganimizdek tayyorlanyapti. Ana o'sha anjir shaftolini tuki yo'q. Bu yong'oqzor aka ko'chatlari, yong'oq ko'chatlari. Buni nomi nima aka? Bu meva ham qilibdi-ku. Hosil ham bor ekan. Birinchi yilmi bu? Birinchi yil? Birinchi yil. Ko'chat meva qilgan. Bu karlikmi? Yo'q, yarim pakana deymiz. Kimlardir karlik deydi, kimlardir yarim pakana deydi. Lekin bizda yarim pakana deymiz. Ofitsialni yarim pakana. Nomi nima dedingiz buni?
ideal degan sort. Bulardan ham ancha ekan albatta. Uzumga o'xshab soladigani ham bor buni. Bunaqa bosh bo'lib soladigani bor. Bosh bo'lib soladiganlari ham bor. Bu unaqa emas? Yo'q, bu unaqa emas. Bu hosil yetigroq bo'ladi. Uzumga o'xshab soladigani sal kichikroq bo'ladi hosil. Kalibri kichikroq bo'ladi. Ha, bu hozir shu yong'oq mevasi kerak emas bo'ladi, olib tashlanadimi? Ha, buni yurib tashlaymiz. Hozir ishlov berilganda hozir. Bu olib tashlanadi, endi kuzda masalan shuni ko'chati kuzda tayyor bo'ladi. Qolib ekkan odam keyingi yil shu yilga hosil olaveradi. Ha, nasib bo'lsa. Birinchi yilda. Ko'rsatadi, hosil nishonasini ko'rsatib, nasib. Qisman hosil solaman. Keyin bu ko'chatlarga oktyabr oyida tayyor bo'lib sotuvga chiqadi deyapsiz. Hozirdan ham zakaz olaverasizmi? Kimdir olaman desa, o'zingizga bog'lanib chiqib gaplashib olsa bo'laveradimi? Ha, bemalol aka, biz o'zi zakaz olamiz. Hozir endi ekki bo'lmaydi? Yo, hozirda ekki bo'lmaydi-yu, lekin kuzda ekki bo'ladi. Kuzdagi olinadigan ko'chat uchun zakaz olyapmiz biz. Zakaz olish boshlangan, o'zi odamlar bergan zakaz. Xonakaga telefon qilib, kimga qanaqa ko'chat kerak bo'lsa, hozirdan xohlasangiz zakaz berib qo'ying, xohlasangiz o'sha oktyabr oyida boshlanadi birinchi sotuv vaqti. O'sha paytda xudo xolasa yana bir kelamiz, bir ko'chatlarni holatini ko'rsatib, yana bir xudo xolasa bitta video qilib chiqaramiz. Nasib bo'lsa. Telefon nomeringizni aytib o'tib ketsangiz, kimdir bog'lanmoqchi bo'lsa, o'zingizga chiqishaveradi. 93lik 480 14 24 Yusel nomer. Bo'ldi. Katta rahmat sizga, qadrli dehqonlar, bog'bonlar. Agar kimda kimga kerak bo'lsa ko'chatlar, mana shu quyida aytib o'tganimiz hamma ko'chatlar ishonchli va sifatli. 2023 yilda oktyabr oyidan to 24 yilda mart oyigacha sotuvi bo'ladi. Xudo xolasa, kimga kerak bo'lsa akamizga murojaat qilib, xohlasalar zakaz qilishlaringiz mumkin. Yoki kuzda kelib Samarqand bu yer nima deyiladi aka? Guliston deysiz buni. Samarqand shahri Guliston nimasi qishlog'i bo'ldi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.